Assalomu alaykum. Yana bir bor bizni kuzatib turgan Vodiy Mebellari kanali obunachilari, xudo xohlasa, sizlarga navbatdagi zakazda tayyorlangan komplektlarimizni video обзор ini qilib o'tamiz. Videoni oxirigacha to'liq ma'lumot beramiz. Xo'p, birinchi bo'lib boshlaydigan gapimiz, adresimizni aytib o'tamiz. Adresimiz Andijon viloyati, Oltinko'l tumani, Ijtimoiyat mahallasi joylashgan. Доставка O'zbekiston bo'yicha bor, kelishilgan narxlarda. Xo'p, birinchi komplektimiz, navbatdagi komplektimizdan boshlaymiz. Bu navbatdagi komplektimiz 18 talik silver, ya'ni kumush rangda tayyorlandi. Bu komplekt 18 talik Xorazmga chiqib keladi, xudo xohlasa. Stullarimiz Monika 3D. Yaqindan ko'rsatsangiz, Monika deb ataladi gullari. Oyoqlari 3D qilib ishlangan. Краска si silver, kumush rangda. Мочалка si o'ziga kombinatsiya qilib Ottocento high-tech fasonda qo'yilgan, средство tugmalar qilib ishlab berganmiz. Мочалка lari 12 sm qilib qo'yilgan doimgidek. Orqalari ham shunga moslanib, pardali qilib, брошка li qilib ishlab berganmiz. Xudo xohlasa, akril laklar sepilgan. Stulimiz yog'och yong'oqda, quruq yog'och qaynatilgan. Stulimiz 18 dona. Stolimizga keladigan bo'lsak, stolimiz uzunligi 4,5 metr, eniga 120 santimetr. Xontaxt vazifasini bajaradi. 3 ta tumbasi bor. Stolimiz MDF da qilib tayyorlangan. Bu komplektimizki. Komplektimiz 18 talik holatda, xuddi shu ko'rinish, xuddi shunaqa holatda sexdan chiqish narxi 10 million 500 ming so'mga xuddi shunday tayyor bo'lyapti. Xo'p, navbatdagi komplektimiz xuddi shu bilan bir xil qilib ishlangan. Bu 16 talik variantda, bu ham xuddi shu materialda, o'sha Monikani 3D'si, мочалка si 12 santimetrlik qilib ishlangan. Bu ham har doimgidek orqalari, bu ham bir xil pardali, брошка li qilib ishlangan. 16 dona stulchik. Stolga olgan bo'lsak, bu ham stol MDF, uzunligi faqat 4,5 metr emas, 4 metr. Bunda ham 3 ta tumba bo'ladi. Xon taxta qilib foydalansa ham bo'ladi. Bu komplektimiz o'zimiz Andijonga tayyorlandi, 9,5 million so'mga. Xuddi shu holatda chiqyapti. Xo'p, keyin komplekt o'tadigan bo'lsak, bu komplektimiz o'sha gulda farqi bor. Xitoy ati gul deb ataladi. Краска si shampan краска. Materiallari o'sha doimgidek молочный, Ottocento, 12 santimetr мочалка, 3D oyoqlari, bu ham yong'oq yog'och. Bu ham pardali qilib ishlangan. Stoli 3,5 ga 1,20. Bu xontaxta bo'lmagan variantda, ya'ni simola qilib ishlab berganmiz. Bu komplektimiz Toshkentga chiqib ketadi, 14 talik holatda. Bu komplektimiz narxi xuddi shunday chiqishi sexdan 8,5 million so'mga sexdan chiqyapti. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, videoni pastga telefon raqami qoldiramiz. Bemalol telefon qilsanglar, xudo xohlasa 12 taligi, 14 taligi, 10 taligi, 2 talidan boshlab 40 talikgacha qilib berish imkoniyati bizda mavjud. Cheklanmagan miqdorda, xudo xohlasa, karkaslarimiz, xudo xohlasa, hamma zapasi bor. Oynalar обой ga, размер iga moslab turib chiroyli chiqarib beramiz. Eng kam, eng arzon komplektimiz 3 million so'mdan chiqadi. Bizda hozircha shular, bizga davom etinglar. Biz yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.